Bir kitobda e'tikofda o'tirishning savobi juda kattadir degan jumlani o'qib qoldim. Meni ana shu ibodatning shart va sharoitlari qiziqtiradi. E'tikof so'zi arabcha so'z bo'lib, e'tikof deganda bizning tilimizda ushlab qolish, turib qolish va lozim tutish ma'nolari ifoda qilingan bo'ladi. Bu e'tikof so'zining lug'atdagi ma'nolari. Shar'iy istilohda esa pok shaxsning masjidda e'tikof niyati ila qolishga, demak e'tikof ibodati deyiladi. E'tikofga oid so'z ma'lumotlar Qur'oni Karimda ham kelgan. Jumladan Qur'oni Karimda A'uzu billahi minash shaytonir rojim أن طهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود ديريان يعني إكينجز بيتمنا تواف قلوچلار اعتكاف اتروچلار والركوع سجود قلوچلار اچن پاكلاين ديريان بقرة سورة سدقى اشبو آيات دا الله تعالى إبراهيم وإسماعيل عليه السلام لرغة بيرغان أمره ana shu haqda bo'lmoqda. Baytullohni demak bir necha toifadagi ibodatlar uchun tozalash, poklash kerak ekan. Shularning ichida e'tikof o'tiruvchilari ham bor ekan. Demak, e'tikof Qur'onda zikr qilingan ibodatdir. Demak, e'tikof Ibrohim alayhisalomning davrlaridan, qadim zamonlardan buyon bor bir ibodatdir. Yana Alloh subhanahu va taolo boshqa bir oyatda aytadiki, "Va la tubashiruhunna va antum aakifuna fil masajid." Va ularga, ya'ni ayollarga masjidlarda e'tikof o'tirganingizda yaqinlik qilmang degan. Bu e'tikof Qur'onda zikr qilingan ibodat ekaniga yana bir dalil. E'tikof o'tirgan shaxs o'z juftli haloli ila jinsiy yaqinlik qilmasligi va e'tikof ibodati masjidda ado etilishi lozimligini ham shu oyat karimadan bilib olamiz. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom o'zlari e'tikof o'tirganlar. Xo'p, shuningdek u kishining xotinlari, zavjayi mutahharatlari e'tikof o'tirganlari to'g'risida ham rivoyatlar bor. Misol uchun Imom Buxoriy, İmam Müslim, Abu Davud, Tirmizi ve Nesai rahimahumullahlar rivayet kıladılar. Ayşe anamız etediler ki, Kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ya'takiful aşral avâkhira min ramadâne hattâ teveffâhullahu thumma a'takafe ezvâcuhu min ba'dihi. Yani Ayşe anamız etediler ki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ta Alloh u kishini vafot ettirguncha Ramazonning oxirgi 10 kunligida e'tikof o'tirar edilar. So'ngra u zotdan keyin zavjalari o'tirishdi. Demak, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam odatlarida Ramazonning oxirgi 10 kechasida e'tikof o'tirgan ekanlar. Albatta, e'tikof juda ham savobli ish. Buni demak, ham hadislardan bilib olamiz. Misol uchun, mana Imom Ibn Moja rivoyat qilgan hadisda Ibn Abbos aytadilarki, "Anna Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qol fil mu'takifi huwa ya'kifu adh-dhunuba va yujra lahu min al-hasanati ka'amil al-hasanati kulliha." Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam i'tikof o'tiruvchi shaxs haqida u gunohlarni ushlaydi va i'tikof o'tiruvchi uchun yaxshiliklarni barcha yaxshiliklarni qiluvchiga o'xshatib joriy qiladi dedilar. Ana o'sha targ'ibot hadislariga amal qilib payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning sunnatlariga ergashgan holda Ramazon oyida niyat bilan e'tikof o'tiriladi. E'tikof masjidda bo'ladi. Bir oz daqiqaga, ya'ni bir oz muddatga bo'lsa ham bo'ladi.
bir necha kunlarga ham bo'lsa bo'ladi. E'tikof o'tirgan odam faqat tahoratga hojati uchun tashqariga chiqadi, unda ham dunyoviy ishlar bilan mashg'ul bo'lmaydi va qolgan vaqtlarda masjidda o'tirib ibodat bilan mashg'ul bo'ladi. Xoh nafl namozlar o'qisin, farz namozlarni jamoat bilan o'qib bo'lgandan keyin, xoh zikr qilsin, xoh tilovati Qur'on qilsin yoki duo bilan mashg'ul bo'lsin. Ana shu holatda demak e'tikof o'tiradi va e'tikofi inshaalloh mana shu hadislarda kelgan kabi katta fazilga, yuqori darajalarga sabab bo'ladi.